Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun siz bilan original soatiga 500 litr suv ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lgan Volardo suv filtri bilan tanishib chiqamiz. Filtrni to'liq kompyuter boshqaradi. Agarda biror qismi ishlamayotgan bo'lsa yoki kuyish ehtimoli bo'lsa, aqlli sistema apparatni ishdan to'xtatadi va qayerda muammo bo'layotganini ko'rsatadi. Kontroller suv qaysi bosqichda tozalanayotganini ham ko'rsatib turadi. Bochkada suv to'la bo'lsa, full qismi indikator yonib turadi. Kunada 2 dona konduktometr joylashtirilgan. Konduktometrning vazifasi suv kirayotgan vaqtida suvni mineralizatsiyasini ko'rsatadigan va chiqqan vaqtda qancha mineralizatsiya bilan chiqib ketayotganini ko'rsatadi. Bu degani suvingiz qancha rasvolik bilan kirib, qancha tozalanayotganini ko'rsatib turadi. Uskunada 2 dona manometr joylashtirilgan. Manometrning vazifasi kirayotgan va chiqayotgan vaqtdagi suv bosimini ko'rsatib turadi. 2 dona rotometr ham bor albatta. Suvni qanchasi atrofga, qanchasi toza suv bo'lib chiqayotganini ko'rsatib turadi. Uskuna 60% toza suv chiqaradi, 40% atrof suv chiqaradi. Bu degani uskuna 1 soatda 5 litr toza suv chiqaradigan bo'lsa, 500 litr atrof suv chiqaradi. Demak, biz 1 soatda 1 tonna suv ishlab chiqarishga sarf qilamiz. Uskunada 3 dona bochka joylashgan. Birinchi bochkada kvars pesok joylashtirilgan. Kvars pesokning vazifasi suv tarkibidagi axlat, chub, qum va shunga o'xshash narsalarni saqlab qoladi. Ikkinchi bochkada ko'mir joylashtirilgan. Ko'mirning vazifasi suvni ta'mini yaxshilaydi. Suv tarkibidagi noxush hidlarni olib qoladi va hidini yaxshilaydi. Xlorni saqlab qoladi. 3-chi bochkada katyanid joylashtirilgan bo'lib, katyanidning vazifasi suv tarkibidagi tuzlarni saqlab qoladi, ya'ni ion almashadi. Suv tarkibidagi tuzni olib, suvga ion beradi. Bu bosqichda suv tuzdan tozalanadi. Kunada tuz bochkasi bor. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, tuz bochkada Volardo zavodining brendi joylashtirilgan. Bu ham uskunaning originalligidan bir nishon albatta. Tuz bochkaning vazifasi yuqorida aytib o'tilgan bochkalarni yuvish maqsadida ishlatiladi. Keyingi bosqich nozik tozalash filtri, filtrlovchi element polipropilen kartridj. Uning vazifasi suv tarkibidagi 0.5 mikrongacha bo'lgan zararlarni saqlab qoladi. Ko'rib turganingizdek, kartridjda ham Volardo zavodining brendi tushirilgan. Keyingi bosqich teskari osmos tizimi membrana. Uskunada 2 dona 40×40 Vantron membrana joylashtirilgan. Bu qism alohida qutilarda saqlanadi. Uskunaga o'rnatilmaganligi sababi, agar uskunaga o'rnatib qo'yilganda membrana qurib qolib ishdan chiqardi. Shuning uchun membranani ishga tushirayotgan vaqtda o'rnatiladi. 11 bosimli nasos qo'yilgan sababi, membranadan 11 bosimdan past bosim bilan suv o'tkazib bo'lmaydi. Suvning asosiy toza bo'ladigan qismi ham shu albatta. Membrana suvni ikkiga bo'lib haydaydi. 50% toza, 50% atqot. Ya'ni 500 litr suv chiqaruvchi uskuna 1 soatda 500 litr toza suv, 500 litr atqot suv chiqaradi. Uskuna yangilik vaqtida 1 soatda 700-750 litrgacha suv ishlab chiqaradi. Uskunani xuddi mana shunday ko'rinishda skladimizdan qabul qilib olasiz. Agar sizda uskunalar zavoddan keltirilganligiga shubhangiz bo'lsa, biz sizga Xitoy bilan qilgan shartnomalarimiz, sertifikatlarimiz, rastamoshka hujjatlarimizni ko'rsatamiz. Agar shunda ham ishonmasangiz, keling, sizga qo'lda yig'ilgan bilan haqiqiy originalni bir-biridan farqlarini ko'rsatib o'taman. Mahsulotni original deb sotayotganlar shitni qanday o'rnatganligiga e'tibor bering. Yana ushbu qatorda filtrning motorlari ajizroq bo'ladi. Boshqa bir firibgar sotuvchilar mahsulotga 6 oy kafolat berishadi. Va'dalardan ustdan chiqishadim yo'qmi bilmadimmi, biz mahsulotga 1 yil kafolat beramiz. 1 yilni ichida biror joyda nosozlik kuzatiladigan bo'lsa, servis xizmatlarimiz bepul amalga oshiriladi. To'pni nosozligi sabab, uskuna kuyishi yoki texnik qoidalarga rioya qilmasangiz, bizning servis xizmatlarimiz avtomatik tarzda kuyadi albatta. Mahsulotning kartridji 30-45 kunda almashtirasiz. Qolgan kvars, pesok, katyanid, ko'mir membranalari 1 yilda, 1,5 yilda almashtiriladi. Uskuna bochkalari 5-6 kun ichida bir yuvilib turiladi. Mahsulot naqd,
pul ko'chirish yoki klik qilib sotib olishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99 kodi bilan 118-2200, 99 kodi bilan 707-3344, 99 kodi bilan 707-2999.